Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Hozir biz juda ham kichik biznesmen, tadbirkor oldiga kelganmiz. Zarken Kurikni yonida yangi juda ham katta taxta bozor ochishibdi. Hozir narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu. Ismingiz nima? Komiljon. Komiljon. Quvasoy shifer bor-ku, chek. Ha. Narxi nechi pul sizlarda? 44,5 ming so'm. 44,5 ming. Ha. Quvasoy Invest. Ha, unisi nechi pul? 43,5 ming. 43,5 ming. Narx-navolar eshityapsizlarmi? Hozir rosa qurilish sezon. Hozir narxlarni ko'rib hayron qoldik. Bu joyda poltaxta layadan tortib, uyni pastidan tortib, tevadagi стропила, to'sin, vassali hamma narsa bor ekan. Mix, shayva va manaqa bazalt, gipsokarton, xullas jamiki qurilishga ketadigan qurilish mahsulotlari bor ekan. Narx-navolar juda ham yoqdi. Man uyimizga 6 yil, 7 yildan beri o'ylab yurardim, 5 metrli to'sin bormikin deb. 5 metrli to'sinlar bor ekan. Donani tanlab-tanlab oladigan bo'lsangiz 170 ming so'm ekan. Pachka oladiman desangiz, pachkasini ichida ham saralangan bir, haqiqatan katta-katta 165 ming so'm ekan. Yana bir gap aytib qo'yay, va shu kichkina bo'lishlarga qaramasdan bizda katta-katta blogerlar chaqirib ishlatyaptilar. 6 metrli hayallarimiz. Ha. 6 metrli. 6 metrlik 18 ga 20 harlarimiz 1 metrda 90 mingdan. To'g'ri aytdimmi? 90 ming so'mdan. 90 ming so'mdan, yaxshi. 15 ga 308 листовой imiz. Aksiya narxida 98 ming so'mdan, akalar. Bu листовой стропил. Endi keyingisi. Bu стропила miz 13 5 ga 308 ekan, akalar, 88 ming so'mdan aksiya narxi. Gipsokartonimiz devorniki nechi pul? Devorniki 37 ming so'mdan ekan, akalar. 37 ming so'm. Ha, потолок niki 35 ming so'mdan ekan aksiya narxida. Chay ikkisidan, akalar. Mana chayikka biz tushunmagan mahsulotlarni otini bilar ekan bu bola. Bizneslar bilan qiynalmayapsizlar, charchatib qo'yishmayaptimi klientlar? Yo. Juda ham zo'r joyga ochib olibsizlar mana. Taxtalarimizni sotib olib tugatib yuborishibdi. Xudo xolasa yangilarini olib kelamiz. 10,5 ga 2 lik taxtamiz 4 metrli, aksiya narxi 39 ming so'mdan, akalar. Akalar, sizlarga 38 ming so'mdan qilib beramiz, akalar. Bravo, bravo. Bu bruslarimiz. Bruslar. 7 ga 15 4 metrli. Bu nechi pul? Buni aksiya narxi Eng oxirini. 118 ming so'mdan ekan, akalar. Donasi. Donasi. Voy, bu terak bu. Ha, terak. Xo'p, endi nima qoldi? Yana nimangiz bilan maqtanasiz? Ha. Gapiring. Yosh tadbirkor. Yosh tadbirkor bizni juda qiynab yubordi. Xo'p, ko'ramiz, ko'ramiz. Mana necha metr? Tellat borda arzonligidan. Вообще. Bu 5 metrli. Ha, bu ham 5 metrlik. Bu 170 ga buni aytdik narxini. Xullas, aytmagan narsamiz qolmadi. Ukamizga респект, kelajakda katta odam bo'lib ketsangiz, biz doim eslayvering. Nomerlar qo'yib qo'yamiz akamizni. Va yog'imga tushyapti. Ja qoldi. Agar shu qora akam nomlaridan kelsalaring, ana shu saralangan baquvvat to'sinlarimizni 155 ming so'mdan qilib beramiz. Qoyil. Ana ko'rdingizmi, dadasidan so'ramasdan ham narxlarni arzonlashtirib beryapti. Tadbirkorning kattasi ekan bu bola. Adresimiz mana bu tomon ko'rsatib yuboring. Mana u Zarken Kuri. Taniyapsizlar. Zarken Kuriyni bu tomondan, Toshloq tomondan kelganlarida chap tomonida. Chap tomonda. Ha. Quvadan kelganlaringda o'ng taraf. Quvadan kelganlarida O'ng o'ng taraf. tomonda. Bemalol kelib, pastda nomer qoldirib qo'yapmiz, telefon qilib kelaverasizlar. Доставка qilib berasizlarmi? Доставка qilib beramiz. Bitta telefon qilib, bizga bunaqa bunaqa размер da narsa kerak desa, O'zbekiston bo'ylab доставка miz mavjud. Qoyil. Xullas, bu videoga like bosib qo'yish kerak. Yana bitta narsa, laga bilan chorchopga листовой topish ancha-muncha joyda qiyin bo'ladi. Lekin bizda bor. Ya'ni, manimcha siz aytmoqchisizki, hozir листовой dan laga bilan chorchopni materialini topish qiyin. Ha. Sizlarda bundan muammo yo'q. Bizda bundan muammo yo'q. Ya, листовой. Endi men tushunmayman qurilish sohasiga. Akalar, листовой lagali, листовой chorchopli bu joyda diqila-diqil. Kelaverasizlar. Xullas, ukamiz bizni ancha qiynadilar. Meni ham farzandim shunaqangi tadbirkor bo'lishini, nima deydi, tadbirkor bo'lishini istagan odamlar like bosib, komment yozib, barakalla o'g'lim deb qo'ysalar ham bo'ldi. Sheriklarga jo'natib qo'ysa, tars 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 aytib. Qurilish qilayotganlarga bosinglar gaz.